Ibrohim kanaliga ham shunday obuna bo'lib tashlang, qiziqarli videolar Ibrohim kanalida ham tez chiqib boradi. Qani videoni ko'ring. Let's mehron shoh do'stlarim, videoni sizlar bilan maza qilib. Biz Atenos serverdan chiqib o'rganamiz do'stlar. Videomiz boshlashidan like, podpiska bosib tashlang. Birinchi o'rinda Google ga kirib Atenos deb yozib, Atenosdan registratsiyadan o'tish oson. Birinchi ismlayni, keyin katta tashab, ya'niki uddalini bosib yana ismlayni, keyin pastiga parol. Hop, kelsa Atenosga kirgandan keyin o'sha start eni bosib, bu yoqqa nom qo'yasizlar va rasm ham qo'ysanglar bo'ladi. Men давайте nomini yozamiz. Nomi nima demoqchimiz? Давайте Mehron Shoh 1. Mana Mehron Shoh 1 qo'ydim, bo'ldi. Keyin yozasizlar. Bunday qilib Liboy bitta nik qo'yasizlar xullas. Liboy bitta nik qo'yib, keyin yozasizlar. Men buni udaltib tashlayman. Mana shu nik kiraversan, yo o'z 1 2 3 4 1 2 3. Hop, mana bo'ldi. Biz mana tez bo'ldi. Plus bo'ldi mana. Bittaslarda unaqa narsa chiqmaydi. Your server IP. Hop, mana shunaqa bu yoqqa o'tkazib yuboradi. Shunday uchta chiziqchani bosamiz va esa biz bu yerdan nima qilamiz? Men hozirlik server ochishni o'rgataman, bo'ldi. Biz bu yerdan mana shu tugmasiga bosamiz va bu yerdan birinchisiga kiramiz. Va pastroqqa tushib, bu yerdan xohlagan versiyalarni tanlaysizlar. Biz hozircha 1.21 da o'ynaymiz. Shuning uchun 1.21 tanlayman. Shunday bu versiyani yuklaysizlar. Buni bosasizlar. Shunday yuklanadi. Tez yuklansin. Mana yuklandi bo'ldi. Настройка bo'limiga yana 3 ta chiziqchani bosib, Optionsga kirasizlar. Pastroqqa tushib, Crackit yoqasizlar, mana Crackit yoqasizlar. Agar sizlar Launcherda o'ynasalaring, Launcher ofitsial Minecraft emas, ofitsial Minecraft bo'lganda Launcher bu Crackit yoqib o'tirmanglar. Agar sizlar oddiy Bedrock ochmoqchi bo'lsalaring, erta birinchi unaqa starting degan joyda Bedrock yoki Java degan joyda turadi. Javani tanlab, mana shu настройкаdan unaqa Crackit yoqib qo'yasizlar. Crackit yoqmasalaring, Poda Launcher ham ofitsial Minecraft emas. Launcher ham ofitsial Minecraft emas, Java, ya'ni Java kompyuterda tayyorlangan. Hop, bu yerdan pastroqqa tushsizlar, bu yerdan xohlasizlar popini o'chirib qo'ysizlar ham bo'ladi. Yana pastroqqa tushasizlar, bu yerga serverda nechta odam bo'lishini yozasizlar. Давайте biza 20 ta bo'laversin. 20 ta emas, давай. 20 ta emas. 60 ta qilamiz mana. Serverda 60 ta odam o'ynaydi. Keyin esa serverda anaqasini tanlab bo'lganlardan keyin, mana 60 ta tanlab bo'lganimizdan keyin mana 60 ta tanlandi deyapti. Mana total 60 ta emas, 70 ta mana. 70 mana. 70 ta bo'lgandan keyin mash tugmasini bosasizlar. Bosmasanglar ham bo'lmaydi. Bitta bosamiz, bo'ldi, bitishga bo'ladi. Va bu yerga ham 60 ta deb olamiz. 70 ta. Qatta 60 ta. 70 qilib bunga ham shu tugmani bosamiz. Va xohlasang aytdan kreativ yoki survival qilib bo'ladi. Yana uchta chiziqchani bosib servers degan joyga o'tasizlar va bu yerdan serverni starting qilib, copy qilib, shu mana yerda copy degan narsani bosib o'rtoqlaringga tashab yoki o'zlaring ochib maza qilib o'ynashlar mumkin. Hammaga xayr.